Moxov kasalligi fanga, umuman olganda insoniyatga qadim o'tmishdan, ya'ni quldorlik tuzumi davridan buyon ma'lumdir. Bu kasallik davosi yo'q kasalliklar, keyin esa juda uzoq vaqt davolanadigan kasalliklar qatoriga kirgan. 2009 yil ushbu kasallikning juda antika davosi fanga ma'lum bo'ldi. Bu insoniyat tibbiyot sohasida qilgan kashfiyotlardan biri bo'ldi desak, noto'g'ri bo'lmaydi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Virginia shtatida Kelsey laqabli it moxov kasalligiga chalinib, uzoq vaqt og'riqli va dahshatli hayot kechiradi. Uni yo'lda ko'rib qolib, bir mehribon oila uyiga olib keladi va parvarishlashni boshlaydi. Oradan 2 oy o'tib, Kelsey hech qanday preparatsiz moxov kasalligidan forig' bo'ladi. Bu haqiqatan ham insoniyat uchun yangilik edi. It uchun mehr, sog'lom hayotning o'zi kifoya bo'ldi xolos.